Bu xonadonda ota-onasidan barvaqt ajralgan ikki qizaloq buvisi bilan istiqomat qiladi. Ushbu xonadonga bayramona kayfiyat ulashamiz. Yo'l boshlang. Bismillahirrohmanirrohim. Chiqasiz ekanmi? Chaqiratamiz. Hozir, bilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz yetkazib beramiz ko'rsatuv ijodkorlarimiz mahalla tenakalaridan keldik. Mumkinmi? Onajon, mahalla telekanali yetkazib beramiz ko'rsatuv ijodkorlarimiz. Ha. Yetkazib beramiz ko'rsatuv boshlovchisi Abdulloh Rasulov bo'laman. Mani yonimda bir bayramona kayfiyat ulash maqsadida kelgan mana bir xalqimizga, bir yurtdoshlarimizga bir o'zimni serqirra ijodlarim bilan bir bayramona yangi yil shukuhini ulashaman degan maqsadda agar e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, Omonat serialida juda ham ko'plab kino va kliplarda o'zini obrazlarini bir chiroyli tarzda gavdalantirgan Kumush xonim Manuvarova, elimiz suygan san'atkor. Men bilan qo'yarga qo'ymasa, yo'q, men ham bor edim, keldilar. Hozir issig'ida biz yetkazib beramiz ko'rsatuv tomonidan. Agar ko'rgan bo'lsangiz, savollar orqali berilardi. Axir bugun yangi yil bayram shukuhi yurtimizda kelmoq, shu sababdan sovg'a qilamiz. Rahmat, rahmat. Yoqinishda hali tilab. Rahmat, baraka topinglar, rahmat hammalarga. Sizlarga ham bayramlar muborak bo'lsin. Hammalarni xonadoningizda faqat kulgi, yaxshilik, to'y hasham bo'lsin. Hech qachon g'am ko'rmanglar. 21 yil hammamizga xayrli kelsin. Hammalar o'ylagan niyatingizga yetinglar. Rahmat sizlarga. Siz yetkazib beramiz ko'rsatuvini oldindan kuzatib borarmidingiz yoki endi bugundan boshlab kuzatib borishga qaror qildingizmi? Men endi ishli odamman, ertalab ketib kechqurun kelaman. Mani nabiralarim bor, bo'yi yetgan hammasi. Shular ko'rishadi hamma kanallarni. Shular menga bir u bu narsa oyjon, men zo'r chiqibdi, mana mamlaqa chiqibdi deyishadi. Endi men yoshim o'tganligi uchun faqat ish bilan ovoraman, charchaganman, oshoqat, bolalarga qarash. Shu. Bo'lmasam tog'imiz sovutmaymiz onajon. Issig'ida nabiralar bilan birgalikda tanovul qilasizlar. Rahmat, kattakon. Biz esa Kumush xonim Madumarova bilan birgalikda bir xalqimizga, hamyurtlarimizga yaxshi kayfiyat ulashdi. Davom etamiz. Baraka topinglar. Ishinglarni har doim xayrli qilsin inshaalloh. Nima niyat o'ylagan bo'lsanglar, hammalar niyatingizga yetinglar. Baraka topinglar. Rahmat sizlarga kattakon. Yoqinishda qadalab qolasiz. Rahmat. Yaxshi qolinglar. Qani ketdik.